Keldik bozorga. Vau. Mevalarga qarang. Avokado. Vau. Kivi. Men avokado yeb ko'rmaganman. Ana чеснок dan Yo'q, avokado yeganman, menga Kamila qilib bergan. Nonni ustiga tuxum bilan. Да. Типа сэндвич. Завтрак. Да, завтрак. А, Цветы larni qara, chiroyliligini. Qaysi chiroyli? Vau. Koala. Ha. Koala. Ha, meni gulimda. Ha, Rossiyada bor edi. O'zbekistonda ham bor hozir. Qayerda bo'lsa, o'shani topib olaman. Mana sanga sani gulingdan qara, ochildi dedim-ku. Men ochilganini ko'rmadim. O'shanga haliginda suv quydim. Qarang. Ha, Hali pashana xilop. Ha, Xilop комары qo'yib. tutadi u. Да. Uyga qo'ysang, комар i ham tutadi. Jesi yo'qlik qilyapti. Musa bo'lganda yugurib ketardida, xavfli. U charchab qolardi bunaqa katta bozorda. Hozir ko'p joy bekiqda, undan keyin sekin ochiladi. O'zi bo'ldi shunaqa vaqt. Undan Sekin ochiladi deyapman o'shanga. Mana yalpiz ham bor ekan. Ha, hamma narsa bor. Mana лист ni aytdimda kecha. Mana. 사모님, 이거 이름 뭐예요? 이거 뭐예요? Nimani лист i? 뭐예요? Канит. 깻잎? Tarjimonda qilib ko'rish kerak. Tarjimondan ko'ramiz ekan. Да. Ravoj. Bilmadim. Men uni o'zbekchasini ham, ruschasini ham bilmayman. Bilmasa. Ha, rayhon kattaligini qara. Vau. Rayhonmi? Rayhon. Yo'q. Rayhonmi? Bilmadim. Bunaqa katta rayhon ko'rmagan ekanman. Ha. Qaziga o'xshagan narsa. Да. Lekin Горячий. qazimi yo'q, bilmayman. Ha. Женьшень mi, Zarnigor? Yo'q. Mana. Женьшень emasmi bu Yo'q, yoq? женьшень emas ekan. Men ham so'radim. Ko'rin ekan, ko'rin Да. nimanidir. Да, ko'r, lekin женьшень emas. Ha. Men ham boshida rosa so'raganman, yo'q, unaqa emas dedilar. Uni nima? Hot-dog. Bodringmi? Hot-dog. Ha, соленый bodring edi. Соленый bodring. Соленый огурец. Katta. Rosa ham jon kuydirib gapiryapti, lekin men tushunmayman. Odamlar chaqiryapti-da. Да. Tteokbokki achchiqqina mazza. Ha, shuni aytuvdingmi? Ha, вообще. Ha. Ne? 떡볶이. 이거 먹어요? 뭐예요? 이거 그거 아니요? 그거 아니요? Уличный еда da o'tiramizmi? Yeganmisan oldin? Seni ham birinchi marta yeyishingmi? Men tteokbokki yeganman. Achchiq yeyolasanmi? Ha, yeganim uchun o'tirdik. Uyda achchiq yemading-ku, salatda yashading. 먹어요? Men katta qalampir yemayman deganim-ku, faqat sepilgan narsalar yeyman. Sanchi, mana shu damda yeymiz. Ha. Bu nima? Tteokbokki. Tok, xamir. Ha, Рисовый. Xamir. Ha, рисовый. Ha, achchiq. 아주 매워요. 저는 아주 좋아요. Bismillah. 감사합니다. Mazali? Sen yeyolmaysan buni. Men yeganman uni, o'shanga o'tirdim. Давай проба qil. Uxlayman, suv berishadi. Острый, очень. 아주 맛있어요. 아주 매워요. 이거 먹어요? 나에게 또 뭐, 뭘, 나에게 또. Menga ham berasan. 어때요? Achchiq a? Yedingmi, yaxshimi, yoqdi? Ha, achchiq bo'ladida. Qulog'imga achchiq berib yubordi. Tomoqlaring tuzaladi. 아주 맛있어요. Ajimasa yo'q. Рисовый мука dan qilingan ekan bundan ham. To'yimli ekan. Да, Mazali ekan. Buni shirini ham bor. Shirini ham qilsa bo'ladi. 와, 아주 매워요. 먹었어요? 귀까지 매워요. 와, Mana nima? 엄마 먹을 수 있어요? 이거 고추? 튀김. 튀김. 튀김? 몰라요, 몰라요. 이거 안 매워요? 네, 이것도 이거 같이 먹어요? Bu achchiq emas ekan. Bu achchiq emas ekan. Achchiq. Achchiq emas ekan. Лук. Лук. Перец. Achchimi? Mana bu juda mazali ekan. Yana suv bersa bo'ladimi? Ne? Menga ham. Aji 매워요, 못 싶어요. Nima edi? Mazali? 맛있어요. Mashisiyo. 이거 매워요. 응? 매워요. 이거. 응? 엄마 매워요 말했어요. 안 매워요? 매워요. 이거 아, 안 이거 매워요. 껍질 이거 하나. 네. 이거 안 매워요. 네, 이거 다 안 매워요. 네. Menga mana bu yoqdi judayam mazali ekan. 아, 엄마 이거 매워요 좋아했어요. Очень mashisiyo. 아주 맛있어요. 이것도 아주 맛있어요. 떡볶이 맛있어. 어디다 시작할까요? 떡볶이 아주 매워요. 아주 아주 아주. Ha, bunisi sen aytgandaqa 응. фруктовый, овощной ekan. 응. Hamma narsa bor. Ha, Рис, картошка, лук, зелень, наверное. Рис yok. Лук, картошка, морковь. Да? Рис yok. Mandan ham yeb ko'ring. Yedim. Bu boshqacha kelyapti. Ye. Bu mana boshqacha bu. Яйцам я Men unda buni yeyman. Sirliyman. Mhm. O, болгарский. Зеленый лук emas, болгарский ekan. Ha. Man ichida sirmi? Oshqovoqqa o'xshab tur. Shirin, a? Achchiqdan ko'ra shirini. Keyin menga achchig'i anaqasi yoqolmasman, nega? 아주 맛있어요. 안 먹어요? 아주 매워요. 먹었어요? 귀 아팠어요. 아주 매워요. Judayam mazali ekan. Ha, ham Hozirgi to'yimli. Keyingi ham qorin to'yib qoladi. To'yimli ekan, a? Mayda men yaxshi ko'radigan. Ne? Shokolad pan 있어요. Shokoladli non bor. Judayam yaxshi ko'raman. Chokolad pan. 초코 미니 붕어빵이. Орехli ekan, qara. Ya, Орехli, да, орех bor ekan ichida. Lekin men shokoladnisini yaxshi ko'raman. Ha, baliqchalikda. Ha, рыбка. Ne? Voy, o'zi bu yerga kelsak, сразу shuni olmasdan ketmaymiz. Да. 네, 감사합니다. 감사합니다. 또 뭐 먹을 거예요? 과일 있어요? Tomosha qilib ketishini qara. Kelganimdan beri bormagan joyimiz qolmadi. Hamma joyga olib bordinglar. Yana ko'p aslida. Afsuski tez ketasizda. Lekin Anu shokoladli nonni yeb oldim hozir. Yeding? Yam, yam, yam. Shokolad ko'p yeysan. Да. Shokolad turolmaysan. 前面前面， Mana shundan proba qilamizmi? 东九吃。 이것도? 이것도 같이 먹어요? 네. 아, birga yerkansiz danagi bilan. Yo'q. Сладкий. Aji 맛있어요. Olaylik? Yo'q. Yaxshi ekan, ha? Yoqdimi senga? Men qovun ko'p yemayman. Yo'q. Sizcha? Yo'q. 아, Senga yoqqan bo'lsa, ol. 잠깐만요. 이거 사요? 이거. Peach. 이거? 끝났어? Tayyor qo'y. 감사합니다. Sumkani to'g'rilagin tushib ketmasin. Yana nima yegisi kelyapti? Bo'ldi, proba qildim. Qizig'i menga o'n baliqlarni qara. Mana nima zarur? Ha? Qanaqa baliq? А, haligi. Ana nima? Chig'anoqmi? Да. Моллюск deydimi? Yo'q, моллюск emas u. Моллюск Uni ichida emas, моллюск bo'lmaydi deyiladi. Ha. Haligi Haligi mana chig'anoq. Каракатица. Да. Birinchida turgani Да, chig'anoq. chig'anoq. 어, Ha, mana shunda ichida 사장님. 이것도 먹을 수 있어요? 여기 사람 살아요? Men erimga aytganmanki, Ha. ha, oyim kelsalar baliq qilib pishirib beradilar deb. Ha. Dahshat qilib pishirib beradilar deb aytganman. Nimani? Balig'i. Ha. Biz qachon uyda baliq qovurmaganmiz. Biz tayyor borib Biz живой ni olib, haligi kesib, ana shunaqa qiladiku. Ana shunaqa qilib berasiz. Men ham qilishni bilaman, hech qilib ko'rmagan ekanman. Ko'rsam bo'larkan. Seni Akram tog'ay rosa maqtaydi, baliq zo'r pishiradi bizani ko'rdi. Да, o'zim tozalab, ichaklarimni buzdim. Ana сушеная рыба. Сушеный, ha. Ana qarang. Nima ham bor ekan. Nomi nima Haligi. edi? Tok uradiganmi? U tok urmaydi. Bundoq qum tagiga bundoq yotib oladi-yu. Ay. Voy balo. Qaramasdan ketamiz. Bizga emas. 돼지고기 머리 봤어요? 서울님? Rossiyada ham ana shu kallasi yeyiladi. Qanday o'g'il? Men bunaqa свинья larni ko'rmagan ekanman. Bu maket ekan, a? Maketmi? Ha. Bu maket. 저는 몰라요. 왜 지민 변했어요? 왜? 저는 이제 많이 먹을 수 있어요. 저는 손 곧 돼지 있을 거예요. Agar ana ikkinchi farzandim tug'ilgandan keyin ko'p yeydigan bo'lib qoldim. Yaqinda semirib ketaman. Semirmayapsan, sen semirishing kerak men uchun. Semirdim-ku. Yo'q. Mana shu menga katta edi, hozir zo'r tushdi. Katta Agar edi. u holatingda ko'rganimda o'tirib yig'lardim. Men u payt 46 Semirishing 49 kilo kerak. edimda. Hozir 53 54 kilo bo'lyapman. Sekin o'zyapman. 55, 56, 58 ham norma senga. Да. Oldin 59 kilogramm yurardim. Keyin Koreyaga kelib ozib ketdim. Endi boshida hamma ovqatdan qiynaladi, keyinchalik ko'nikib ketadi-ku. Ana qanaqa menga mos ovqatlar borligini bilguncha. Hozir nima yegim kelsa, erim hammasini заказ qilib ko'rdingiz-ku, to'ldirib tashlaganlar холодильник ni. Lekin nonsiz men qiynalganim yo'q lekin. Да, Balki birinchi o'rnini bosadi-da. Men oldin ovqat yemasam, erim shirinligimda yo'q, ovqat hammasini yesang keyin shirinlik beraman deb. O'sha shirinlik yemaganing seni qiynalganingni bilintirib yuborganda. Да, men faqat shirinlik yerdim-u oldin ham. Haqiqiy maket emas ekan. Да, maket emas. Maket bo'lganizlarga hayron qoldim, nima maketmi? Haligi plastmassada, haligi plastmassa bor-ku. O'xshaydi o'shanga. Maneken. G'alati oq. Ha. A, biz maydan kimbap olganmiz. Ne? Kimbap judayam mazali, baliqli. Rayhonimiz. Mana тыква ham bor ekan-ku. Тыква ham bor. Bor ekan. Ha, hammasi bor. Koreyada hattoki ortig'i bilan bilmaydigan narsalarimiz ham bor. Ha, A, qarang, выпечка ni. Выпечка. Chiroyligini qarang. Asha bizdagi haligi hamma narsa bor ekan. Ha, mana Да. Рисовый, E, ana nima? Кукуруз, да. Chak-chakka o'xshagan narsa. Chak-chak. Qalampir. Qalampir olish kerak. Да. Voy. Mayli, o'zimiz bozordan olib chiqamiz. Ha. Yo uylarni yonidagi bozorchadan. Да. Endi ham hamma narsa bor ekan. Ha. Bular qarang, Mana shuni oti rovoj. Rovoj. Bizda bahorda ham tog'da bahorda yeyiladi, mazza u. Men ko'p Xuddi narsa g'o'ra, bilmas g'o'rani, ekanman. G'o'rani nani g'o'ra bor ekan sani. Uyda ham g'o'ra bor. Yemading. Olishga olib, a. U g'o'rani g'o'raga yetishguncha qancha na bo'lding. Ko'zim ochlik qildi. Endi bor yemaysan. Ne? Вообще mazza qildi. Sizga yoqdimi bozor? Menga ha, yedigu achchiq. Да. Keyingisini yedim, ashinisi yoqdi. Man nima? Mandarin. Voh. U katta bo'lganda yesa bo'ladimi uni? Ha, yeb bo'ladi. Bozoringlar kattaligidan boshim aylanib ketdi. Ha, rosa ko'p aylandikda. Katta. Biz hozir Ikkita bozor aylandik, magazin, торговый центр aylandik. Да. И bu Biz hozir to'rt bozorchani. qismidan bir qismini ko'rdik. Yana Bitta bor. Rozani. Qaysi? Yo'q, boshqacha gul ekan. Menga mana bunaqa подарка qildida. Va, Nargiz opa aytgandan keyin. Ha, rosa chiroyli Rosa ekan. chiroyli maqtay. Nargiz opamga ham yoqdi lekin u. Да, необычный ekan. Lekin menga uzoqqa bormadi. Mana buni qarang, daraxt ekan. Bodringlar katta ekan, a deydi. Ha, Bodringi nima sifatida salatga ishlatiladimi? Yo ovqatga solinadimi deydi. Salat sifatida закуска. O'sha bizda qami? Да. Lekin nimada biz? Siz menga yema, bolani qorni og'rib qoladi deganingizga olmadik. Lekin 빵 사요? 빵. Nonni rosa yaxshi ko'raman. Non koreysida 빵. Ha, Rosa yaxshi ko'raman shakarsiz nonni. Sugar 없어요, 빵. 저 이거 2개 주세요. Mallari shirinmi? Ha, Ha, har xili bor. Go'shtligi ham bor. Bor ekan. Yong'oqligi, asalligi. Mana U yo'q. qollarda turibdi-yu. Ha. Biz oldin ana shunaqa magazinimiz bo'lganda, Shunaqa pishirardinglar. va u tuxumli. Shakar qo'shadi lekin, shirin. Shirinmi u ham? Tuxumli. 사모님, 우리 가게 이거 있었어요, 맞아요? 응? 이거. 우리 가게 또 있었어요. 이름 뭐예요? 에그타르트. 에그타르트. 아, 에그타르트. Tartaletkada. Tartalet. Egg tartani ingliz tilidan tuxumli egg. Man shakarsiz batonlarni yaxshi ko'raman rosa. Biz o'zbek nonlarga o'sadi. 감사합니다. 감사합니다. 그러면 네, 우리 이제 집에 가요. 조금 피곤했어요. Ha. 맛있는 거 아주 많이 샀어요. Biz qornimiz ochgan ekan. Charchog'imiz chiqib ketdi. Shu. Ko'rding? 와, 와, 아주 좋아요.